Assalomu alaykum, qalaysizlar, yaxshimisizlar, tomoshabinlarim? Juma ayyominglar muborak bo'lsin. Bugun meni Elis gruppasida darsim bor, бесплатный bo'ladi. Hamma tomoshabin gullarimni, aynan soch koloristikasi bilan shug'ullanadigan hamkasblarimni shu bepul video darsiga taklif qilaman. Kirib o'qib, o'rganib olinglar. Anchagina narsa o'rgataman aytayam. Kurslarga yozilgan qizlar, sizlarni tabriklayman, zo'rsizlar. 10 maydan keyin, xudo xohlasa, yangi kursimiz, yangi поток imiz start oladi. Yangida kursimizni поток i ochiladi. Kim to'liq to'lov qilib bo'lgan bo'lsa, hamma darsliklar birdaniga tashlab beriladi, bonuslaringizgacha tashlab beriladi. Tezroq harakatinglarni qilinglar. Juda ko'pchilik "Men eshitmay qolibman, bilmay qolibman" deb ham yozishyapti. Kirish kerak edi, qarab turish kerak edi. Shuncha anaqani, qimmat darslarni rosa arzon qilib berdim shu kuni, onlayn dars bo'lgan kuni.